Xotin, baraka top, umringdan baraka top. Sani tarbiyalagan otangga rahmat, onangga rahmat. Sanga uylanib man shunaqa farog'atda yashadim, rahmat sanga. Hurmatimni qilding, xizmatimni qilding, lekin shunda ham ba'zi bir paytlarda qadringga yetmay baqirib qo'ydim, so'kib qo'ydim, mendan rozi bo'l, man sendan roziman xotin, Xudo rozi bo'lsin degan gapni oladi. Jannatni 8 ta eshigidan tanlab, qarang, hozir shundoq mahkamalar bor, kirolmaysiz, kirolmaysiz. U пропуска bilan ham kirolmaysiz, boshqa narsa bilan ham yo'l bekor kirish mumkin emas. Shundoq dargohlar bor, kirib bo'lmaydi. Endi jannatga qanaqa qilib kiramiz? Qanaqa qilib kirsin? Nima uchun janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Merojda man do'zaxga kirdim. Do'zaxni azoblarini menga ko'rsatilindi. Do'zaxda azoblanayotgan insonlarning eng ko'plari ayollar ekanligini ko'rdim deganlar. Azvoji mutahharat onalarimiz yig'lab, "Ey Allohning rasuli, ayollar nima uchun? Nima uchun ular jahannamga kirib, ko'pchiligi jahannamiy deganlarida, erlaringlarga shukr qilmaysizlar" dedilar. Mana haqiqatda gap, erlaringlarga shukr qil. Mana shu hadisni o'qigan paytimizda ustozlarimiz madrasada.